Ayolimni tug'ilgan kuniga muzlatgich sovg'a qilmoqchi edim. Qaysi birini maslahat berasiz? Mana ular yaxshi aka. Katta, ko'rinishi ham chiroyli. Endi uka buni texnika deb qo'yibdi. Ertingdan buzilsa nima qilaman? Kafolati qanaqa? Ha, unday bo'lsa siz Artel muzlatgichini oling. 3 yillik kafolat va servis xizmati bor. Buxoroda hammi? Nafaqat Buxoroda, balki butun respublikamiz bo'ylab 20 dan ortiq servis markazlariga ega. Chunki Artel har bir mijoz haqida qayg'uradi.